Bismillahirrohmanirrohim. Bugungi qoidamiz vazn deyiladi. Xo'p, yangi so'z yasovchi va so'z ma'nosini o'zgartiruvchi qo'shimchalarni ajrata olish uchun olimlar vaznni ixtiro qilishibdi. Bu vazn nimaligini tushuntirishga harakat qilamiz. So'zning o'zak harflari uchun fe, ayn, lom. Masalan, kataba yozdi. Men yozdim deganimdan keyin yozdiga men qo'shildi, keyin yozdiga mi qo'shildi, oxirida yozdim degan mi. Men yozdim, yozdiga men yozdimni o'zgartirsam, men qo'shildi, keyin mi qo'shildi oxiriga, to'g'rimi? Buni qayerdan bilib olamiz? Yana shu arab tilida men qo'shilgandan keyin oxiriga mi qo'shilganini bilib olishimiz uchun maxsus vazn ulamolar tanlashgan. Ana shu vazn orqali biz qo'shimchalarni bilib olamiz. Xo'p. Bu harflarning harakatlari o'zak harflarning harakatlariga moslanibdi. Qo'shimcha harflarni esa o'z holicha qoldirishibdi. Masalan, kataba mana yozdi degani. F ga k to'g'ri keladi, ayn ga t to'g'ri keladi, lom ga b to'g'ri keladi. Kataba yozdi. Ana endi katabtu men yozdim. O'zbek tilida mana men qo'shildi, keyin oxiriga mi qo'shildi, to'g'rimi? Ani endi shu qo'shimchani biz chetdan qo'shilganini arab tilida biz bilishimiz uchun mana bunday vaznga solishtiramiz. Mana f ga k turudi, ayn ga l turudi, ayn ga t turudi, l ga b turudi. Bu yerda mana xuddi shunday qilamiz. F ga k ni olib kelamiz, ayn ga t ni olib kelamiz, l ga b ni olib kelamizda qarasak, nima qo'shilyapti? T bilan u qo'shilyapti. Katab tu qilib. Vaznga ham shu tuni qo'shib qo'yamiz. Men yozdim bo'ladi. Tushunali, yozdiga men yozdim. O'zgaradi-ku ma'no. Mana shu ma'no o'zgaryapti. Shu ma'no o'zgargani uchun harflar ham o'zgarib ketyapti. Qo'shimchalar qo'shilyapti. Mana shu qo'shimchalarni biz bilib olishimiz uchun bizga mana shu fe, ayn, lom yordam beradi. Ha, bu ayrim o'quvchilarga tushunarsiz bo'lishi mumkin, lekin sekin-sekin tushunarli bo'ladi inshaalloh. O'tgan zamon fe'li, masalan, mana mufradun birlik, muzakkar ikkinchi, uchinchi shaxs, mana g'oyib, fa'ala bajardi degani. Bitta odam bajardi, bo'ldi. Biz shuni bilib olaylik. Mozi fe'lini birinchisi bor-ku. Mana shu fe, ayn, lomda turadi, bajardi degani. Fa'ala alifni ziyoda qilib qo'shib qo'ysam, ikki kishi bajardi bo'ladi. Fa'alu qilsam, bu yerda vav bilan alif qo'shilib kelyapti. Bajardilar ko'pchilik bo'ladi. Mana qaraylik, fa'ali birinchi o'z holatida turibdi, lekin keyingisida alif qo'shilyapti, undan keyingisida vav qo'shilyapti, u o'zgaryapti, bu o'zgaryapti. Bular qo'shimcha, mana bunga qo'shimcha qo'shilib, o'zgarib, lekin nima bo'lyapti? Ma'no ham o'zgarib ketyapti. Masalan, fa'ala bajardi, fa'ala qilib cho'zsak, ikki kishi bajardi. Fa'alu ko'pchilik erkaklar bajardilar bo'ladi. Ana endi ayollarga xos. Bir ayol bajardi demoqchi bo'lsak, fa'alat t qo'shib qo'yamiz. Xuddi yuqoridagi katabat qilar edik-ku. Fa'alata ikki ayol bajardi. Fa'alna ko'p ayollar bajardilar. Keyingi esa fa'alta sen bajarding mana. Qildingmi? Fa'alti bo'lsa sen bajarding ayol kishi bo'ladi. Fa'altuma fa'altuma bir xil. Siz ikkingiz bajardingiz. Erkak kishi ayol kishi farqi yo'q. Fa'altum sizlar erkaklar bajardinglar. Fa'altunna mana sizlar ayollar bajardinglar. Ko'ryapmizmi? Fa'alaga nimalar qo'shilib kelyapti? Bitta fe'lni olamiz, masalan, mana katabani olaylik. Kataba bunga tushadi mana. Kataba bitta erkak kishi yozdi degani. Bu yerda mana katabaga alifni qo'shib qo'ysak, kataba bo'ladi. Shunda mana shu alifni qo'shishimiz bilan ikki kishi yozdi qilamiz. Mana shu alif qo'shilganini biz qayerdan bilamiz? Mana shu vazn orqali bilamiz. Tushunali? Masalan, katabti sen ayol yozding. Ti qo'shilib kelindi. Bu tini qo'shilib kelganini qayerdan bilamiz biz? Albatta, mana shu fe, ayn, lom vazniga solsak bilamiz. Tushunali? Xo'p. Fa'altu men bajardim, bir erkak kishi yoki ayol kishi, birinchi shaxs.
Faalna biz bajardik erkaklar yoki ayollar farqi yo'q, bu ketaveradi. Xo'p, vazifa nima ekan? Berilgan gaplardagi o'tgan zamon fe'llarining vaznini aniqlab daftaringizga ko'chirib yozing. Debdilar. Xo'p, berilgan gaplardagi o'tgan zamon fe'llarining vaznini aniqlab daftaringizga ko'chirib yozing deyilibdi. Ha, mana ekan. Ahozal valadul miftaha. Bola kalitni oldi degani. Ahoza oldi. Faala bajardi. Katabi. Nima? Yozdi. Bitta erkak kishi yozdi. Faala bitta erkak kishi bajardi. Ahoza bitta bola oldi. Demak, qanaqa vaznda bo'ladi bu? F ayn lom faala bo'ladi. Tushunali. Endi ahoza qil, mana bu yerga alif qo'shsam faala bo'ladi. Ikki bola oldi bo'ladi. Ana endi men oldim demoqchi bo'lsam-chi? Fa'altu mana men bajardim. Ahoz tu bo'ladi. Men oldim. Shunda nima qo'shildi ahoz tuga? T bilan u vaznda ham fa'al tuni qo'shib qo'yaman. Kengis. Xobaz tul futurati. Somsalar pishirdim. Mana Xobaza zin tepasiga a qo'yib, mana buni olib tashlasak pishirdi bo'ladi. Bitta bola pishirdi. F ayn lom fa'ala vaznda bo'ladi. Ana endi men pishirdimda men qo'shilib kelindimi? Ana shu vaznga ham t bilan uni qo'shib qo'yamiz. Fa'altu bo'ladi. Men pishirdim. Al futurati somsalarni. Xo'p, keyingisi anta rokib tar anta rokib tadarrojata. Sen velosipedni minding. Rokiba bga a qo'ysak mindi bo'ladi. Fa'ila vaznda bo'ladi. Ani endi mindiga o'zbek tilida mana qaraylik. Mindiga sen mindingni aytsam nima qo'shildi? Sen qo'shilib kelyapti, to'g'rimi? Mana shu sen qo'shilganini biz qayerdan bilamiz arab tilida? Ana shu fa'il lomga solishtirsak, ana shu vaznni qo'ysak bilamiz. Fa'il ta bo'ladi. Fa'il ta bo'ladi. Darsimiz tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Buni ko'p-ko'p eshitib, ko'p-ko'p takrorlab, boshqa kitoblarni qarab, agar tushunmagan bo'lsak, ustozlardan qarasak, sekin-sekin o'zlashtirib olasizlar inshaalloh. Bugungi darsimiz shundan iborat. Vallohu a'lamu bis-savob.